Og'ir judolik. Ra'no Shodiyevaning oilasi judolikka uchradi. Video rolikimizni to'liq ko'rish uchun bir dona like tugmasini bosib, ta'ziya izhor qilib qo'yishni unutmang. Bu haqda aktrisaning o'zi xabar berdi. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, birinchi darajali sog'lom avlod uchun ordeni sohibasi Ra'no Shodiyeva oilasida og'ir judolik uchragani ma'lum bo'ldi. Aktrisa bu haqda 26-iyul kuni Instagram sahifasida ma'lum qilgan. Ra'no Shodiyeva buvisi bilan tushgan suratni e'lon qilgan va joyi jannatda bo'lishini so'ragan. Mening go'zal mehribon buvijonim, joyingiz jannatda bo'lsin deb yozadi aktrisa. Azizlar, Ra'no Shodiyevaga sog'lik tilab, vafot etgan buvijonlarga esa joylar jannatda bo'lishini tilab qolamiz. Video rolik ostida bir dona like tugmasini bosib, salomat bo'ling.